Mijozni yaxshi taniydigan bo'lsangiz, mijozni hayot tarzi, yashash tarzi, o'sha tomonlardan kelib chiqib, siz reklamani tayyorlaysiz. Endi hammasi demayman, ko'p holatlarda zo'r reklamani ko'radigan bo'lsangiz, unaqa qiyin syomkali, unaqa u yoqdan bu yoqqa yugurishli nimadirlar bo'lmaydi. Odatda bitta yoki ikkita kadr bo'ladi va o'sha bitta ikkita kadr bilan butun boshli mohiyatni ochib berishadi. Biza funksiyani reklamani ichida ko'rsatamiz. Butun boshli reklamani funksiyani ustiga qurish. Nimaga unaqa qilingan deydigan bo'lsa, siz ko'rayotganingizda tiniq, hamma rangni, nima rang bo'lsa, hammasini olib chiqib ko'rsatib bera oladigan funksiyasini u butun shaharga ular koptokchalarni, rangli koptokchalarni sochib olib ko'rsatib bergan. Assalomu alaykum hammaga. Uzoq tanaffusdan keyin sizlarni Reklam podkastimizda 2-sondan ko'rib turganimizdan xursandmiz. Demak, bugungi podkastimizda sizlar bilan 3 xil turdagi reklamani 7 ta reklamada ko'rib chiqamiz. Demak, boshlayman. Birinchisi bu siz ma'lum bir reklamada o'zingizni, hamjamiyatingizni ko'rsatib berishingiz. Ya'ni bu narsaga nima bo'lishi mumkin? Kuzatuvchi o'sha reklamani ko'radi, ko'rgandan keyin men shu guruh insonlarga doirman, men ulardanman degan his o'tadi va tabiiyki bu narsani brend yoki bu narsani biznes mana shunaqa tomondan emas, men shu insonlar jamoasidanman deb ko'rishni boshlaydi. Va bu reklama asosan bunaqa reklamaga qayerdan yetib kelinadi deydigan bo'lsa, tabiiyki o'sha mijozni yaxshi tanishdan. Mijozni yaxshi taniydigan bo'lsangiz, mijozni hayot tarzi, yashash tarzi, o'sha tomonlardan kelib chiqib, siz reklamani tayyorlaysiz. Endi hozir sizlar bilan Puma'ning reklamasini ko'ramiz. Backspin on a warp table under bad light. A kiss off the 8 ball. A bank on the 6. Double bull in a single throw, 3 pints in. Picking up a spare on the final frame. Singing on key, off key, and losing keys. Steady hands, blurry eyes. Bars, billiards, basements, bacon sandwiches with extra hot sauce. Surviving buzzkills, third wheels, cock blocks, and cabs in the rain. Finish lines drawn by dawn. These are the providence of the after-hours athlete. When last call calls, don't answer. The night too is for sport, and they are the champions. Hozir odatda biz nimaga ko'nikkanmiz? Mana shunaqa sportga oid, masalan, krossovkalar bo'lishi mumkin yoki har xil kiyimlar bo'lishi mumkin, hojilar bo'lishi mumkin, talstovkalar bo'lishi mumkin. Umumiyatda mana shunaqa krossovkalarning reklamalari qanaqadir sportsmenlar, qanaqadir mashhur basketbolistlar yoki voleybolistlar mana shunaqa mashhur face'ni olgandan keyin ular bilan har xil mana shunaqa reklamalar olishadi. Biz mana shu narsaga ko'nikkanmiz. Puma nima qildi? Umuman boshqa joydan kelib chiqib, ya'ni mana haqiqiy chempionlar deb odamlarni doimiy rutina deydi-yu, mana shu hayot tarzini ko'rsatib berdi va o'sha hayot tarzida Puma ularning bir qismligini ko'rsatib beryapti. Ya'ni u yoqda masalan odamlar ishdan chiqqandan keyin uyga bormaydi, vaqtini odatda mana shunaqa joylarda o'tkazadi va Puma har doim mana shunaqa insonlar bilan birga degan, ya'ni biz hamma uchunmiz, mana haqiqiy chempionlar deb ko'rsatib beryapti. Va bu juda ham noodatiy yondashuv. Shunaqa. Demak, keyingi turdagi reklamaga o'tamiz. Bu one brand word degani, ya'ni odatda bu nima degani? Butun boshli brendni bittagina yana dona so'z bilan ifodalab berish. Ya'ni o'sha so'zni eshitsak, bizga
avtomatik tarzda hayolimizga o'sha anaqa keladi, brend keladi. Kimdir buni rang bilan ifodalashi mumkin, kimdir bilmadim qanaqadir virus so'zi bilan ifodalashi mumkin. Masalan, oddiy misol, meni holatimda men doimiy YouTube podkastlarimda mana shu shapka bilan chiqaman. Ya'ni bu narsani assotsiatsiya deyish mumkin. Brand word degani, ya'ni bitta butun boshli brendni qaytaraman, bitta so'z ifodalab berishi, ochib berishi. Odatda buni marketingni o'zi eplay olmaydi. Nimaga deydigan bo'lsam, marketing bilan birga o'sha brendni SEOsi birgalikda o'tirib qilgani yaxshi, chunki SEO o'sha biznesni ochgan, SEO uni missiyasini biladi, maqsadini biladi, uni visionini ko'ra oladi, shundan kelib chiqib bu narsani tuzib olib odamlarga shu orqali tarqasa bo'ladi. Masalan, bizani holatda o'tgan yili 605 bilan birgalikda qilgan kampaniyamiz bordi. Miyali bola reklamalar qildik va endi bu yoqda bitta so'z bo'lmayapti, albatta, lekin miya bizani asosiy e'tibor jalb qiladigan argumentimiz, nima desam, detalimiz bo'lib qolyapti. Endi kelinglar, hozir shuncha gapirganimni ko'rib bitta misol bilan keltirganim yaxshi. Ishonchni hamma biladi. Ishonchni reklamasi, butun boshli reklama bitta dona so'z ustiga qurilgan. Hayotni go'zal qilishdan charchamang. Charchamang. Ajoyib xotiralar yaratishdan charchamang. Charchamang. Kunimizni shirin qilishdan charchamang. Charchamang. Uzoqni yaqin qilishdan charchamang. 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 Ishonch. Butun boshli reklamani bitta so'z ustiga qurishgan va bu juda ham zo'r. Ya'ni charchamang desa, meni hayolimda bu reklamani ko'rganimga bo'lmasa, adashmasam 2 yildan ham oshdi, lekin charchamang so'zini eshitsam, men hayolimga mana shu reklama, ishonch anaqasi brendi kelaveradi. Ya'ni bu zo'r. Endi anaqadan uzoqlashmaymiz. Keyingi reklamamiz Rahim School'dagi bo'ladi. O'tgan yili buni ham ishlab chiqqandik. 605 bilan birgalikda bu brendni asosiy takrorlanadigan gapi bu darslar qiziq va darslar qiziq degan gapni keyin davom ettiramiz. Masalan, darslar qiziq, Instagramga vaqt yo'q, darslar qiziq, kino ko'rishga vaqt yo'q, darslar qiziq, pista chaqishga vaqt yo'q, darslar qiziq, o'yin o'ynashga vaqt yo'q. Yo'qmi, mana shunaqa reklamani holatiga ko'ra so'zlar davomi ham o'zgarib ketaveradi. Endi kelinglar, reklamani o'zini ko'ramiz. Darslar qiziq, PUBG o'ynashga vaqt yo'q. O'zimda qaraydigan bo'lsa, odatda, endi hammasi demayman, ko'p holatlarda zo'r reklamalarni ko'radigan bo'lsangiz, unaqa qiyin syomkali, unaqa u yoqdan bu yoqqa yugurishli nimadirlar bo'lmaydi. Odatda bitta yoki ikkita kadr bo'ladi va o'sha bitta ikkita kadr bilan butun boshli mohiyatni ochib berishadi. Ya'ni bu zo'r, bu degani u qiyin, katta pul tikiladigan reklama yomon degan ma'noda aytmayman. Unaqa reklamalar ham bor, lekin men o'sha top dunyodagi eng zo'r reklamalarni o'sha ro'yxatdagi reklamalarni ko'rib chiqqanimda yoki wow deb Young Lionsda yutgan reklamalarni ko'rib chiqqanimda bitta kadrli, ikkita kadrli reklamalar orasida ko'p
Mana bu yoqda ham biz o'sha syomka qilganimizda bittagina xonada qilganmiz. Mana bu fasad oldin olib olgan videomiz bo'lgan. O'shanda skleyka qilganmizda o'sha bitta kadrda mana ikkita bola fizika darsida shug'ullanyapti. Keyin bolani telefoniga anaqa bildiriga keldi. Bola telefonni palyot qildi. Bu darslar qiziq, PUBG o'ynashga vaqt yo'q. Keyingisi, ya'ni aytdim-ku, uni davomini har xil qilib o'zgartirilgan deb. Buni mana bu ham ikkitagina kadr. Uyda olganmiz, ko'chada olganmiz. Muhammad Amin! Darslar qiziq, o'yin o'ynashga vaqt yo'q. Muhammad Aminning Rahim School'dagi darslari shu darajada qiziqki, u ko'chaga o'yin o'ynashgisi ham kelmayapti. Ya'ni u eshitmayapti, eshitgisi kelmayapti degan ma'noda chiqarganmiz. Lekin bunga hate yozishgan bizga, anaqa dedim, bola o'ynash kerak, shunaqa ma'nodagi gaplar. Demak, keyingi video bu ham ko'rib turganinglardek qanaqa effektda olingan. Mana bitta xona, bitta uyda olingan. Kadr uzilmagan. Televizor ko'rib o'tirgan oiladan kadr bittada dars qilib o'tirgan qizga o'tadi va dars qilib o'tirgan qiz Rahim School o'quvchisi bo'ladi. Bizning kanalda bizning kino. Bu yigit bir qarashda hamma qatori inson, biroq ba'zida uning xatti-harakatlarini ko'rgan odam fikrini o'zgartirishga majbur bo'ladi. Darslar qiziq, seriallarga vaqt yo'q. Ko'rib turibsizlar, mana bu yoqda bittagina so'z va o'sha bitta so'z brendni, ya'ni shu maktabda darslar qiziq degan offerni ochib berishga harakat qilyapti va ularni har xil holatlarga solib ko'rinyapti. Ya'ni kampaniya shuni ustiga qurilgan va bundan tashqari biz darslar qiziq degan gaplar ishlatilgan podkastlar chiqarganmiz u paytda. Keyin ssenariylar yozganimda men aynan o'sha so'zni harakat qilardim ko'proq ishlatishga. Bundan tashqari anaqaga nima deydi, bannerlarda darslar qiziq, Instagramga vaqt yo'q, darslar qiziq, o'yinga vaqt yo'q degan bannerlar ham chiqqandi. Ya'ni kardinkada bo'lgandi, keyin LED ekranlarda shunaqa. Endi sizlar bilan bu, ya'ni One Brand World tugatamiz. Keyingi yo'nalishimiz sizlar bilan bu reklama qilayotganda odatda biza funksiyani reklamani ichida ko'rsatamiz. Masalan, agar men hozir olib mana shu kompyuter reklama qilmoqchi bo'lsam, men nima deyman? Endi men funksiyalarini uncha yaxshi tushunmayman, o'zim ishlatsam ham, masalan, aytishim mumkin, ko'tarishga yengil, tez ishlaydi, quvvati anchaga anaqa turadi va men bu turdagi reklamada nima demoqchiman? Mana shu quvvatni o'zini siz bitta shaxs qilib olib, reklamada uni ko'rsatib berasiz. Ya'ni yoki mana bu masalan mana makamda agar syomka qilinadi, masalan kamera anaqa funksiyasi bo'ladi desa, o'sha kamerani olib chiqaman, reklamada uni asosiy persona sifatida ko'rsataman. Ya'ni buni bittagina kichkinagina bo'lakcha emas, uni asosiy qism qilib olib chiqaman. Bilaman, sal anaqa chalkashtirib olgan bo'lishi mumkin. Butun boshli reklamani funksiyani ustiga qurish degan g'oyani men sizlarga tushuntirib berishga harakat qilyapman. Hozir yana ham tushunarli bo'lish uchun misol ko'ramiz. Can I ask you a question? Am I out of focus? You're fine. Yeah, but I mean, look at me. I'm all blurry. Well, you're supporting cast. What? The camera focuses on the most important character, which is me. Well, what if my character had a big reveal? Like what? Like maybe I'm the killer. Are you? Yeah. No. Could have been. Could have been the killer. Shoshilik uchun hozir bu reklamani ko'rishni boshlagan odam nima deb o'ylaydi? Bu mashina reklamasi bo'lsa kerak yoki bu qanaqadir kinoni reklamasi bo'lishi mumkin, qanaqadir kinodan treyler bo'lishi mumkin deb o'ylaydi. Aslida bu Apple reklamasi. iPhone 13 reklamasi.
Apple nima qilgan? 13 ta Focus funksiyasi yaxshilangan yoki o'sha paydo bo'lgan, ya'ni ular kiritishgan. Focus nimaligini bilasizlar. Mana hozir men bundoq qilib turadigan bo'lsam, operator agar meni qo'limga fokusni bosadigan bo'lsa, qolgan narsalar xira bo'lib qoladi. Yoki men kompyuterga fokus qilishim mumkin. Xullas, fokus nimaligini bilasizlar. Endi iPhone nima qilgan deydigan bo'lsa, fokus funksiyasi qo'shilgan. Fokus funksiyasini ochib berish uchun ikkita odamni qo'yib qo'ygan. iPhone'ni o'zida syomka qilgan. Bosh qahramon birinchi o'tirgan kishi, hozir hammalarga vazifa bor. Hozirda o'zida reklamani to'xtatasizlar, orqaga qaytarasizlar va meni aytgan gapimdan keyin reklamani qayta ko'ringlar. Mana sizlarga sanayman. 1 2 3 4 5. Agar mana qaytib kelgan bo'lsanglar, endi ko'rib turganingizdek, fokus birinchi asosiy qahramonda turibdi, keyin nargisi xafa bo'lyapti. Ya'ni nimaga fokus menda emas, balki meni qadarman, ya'ni qotildirman dedi. Keyin yo'q edi, ikkinchisiga qaraganda fokus unga o'tdi. Keyin yo'q unaqa emas degandan keyin fokus bunga o'tdi. Ya'ni bittagina fokus degan funksiyani ochib berish uchun u iPhone fokusi mamnaqa zo'r, dahshat demayapti. Nima qilyapti deydigan bo'lsa, reklamani o'zida o'sha funksiyani olib chiqyapti. Shunaqa. Endi yana ham tushunarli bo'lish uchun o'sha funksiya dedik, ya'ni funksiyani olib chiqilgan yana bitta reklama ko'ramiz. Va bu televizor reklamasi edi. Nimaga unaqa qilingan deydigan bo'lsa, bu televizorda har xil ranglarni siz ko'rayotganingizda tiniq, hamma rangni, nima rang bo'lsa, hammasini olib chiqib ko'rsatib bera oladigan funksiyasini u butun shaharga ular koptokchalarni, rangli koptokchalarni o'sha sochib olib ko'rsatib bergan. Mana qanaqa chiroyli, ya'ni yoqimli, ko'rsangiz har xil turdagi koptoklar rangi bir-biridan ajralib turibdi. Bizga uni ko'rish qanaqa yoqimli. U nima demoqchi? Mana bizning televizordan nimadir ko'rsang, hamma ranglarni ochib beramiz, xuddi shunaqa. Manaqa chiroyli bo'ladi, mana shunaqa yoqimli bo'ladi degan mesajni ko'rsatib beryapti. Ya'ni o'sha funksiyani reklamani o'ziga olib chiqqan. Demak, bugungi
sonimizda ko'rib chiqmoqchi bo'lgan reklamalarimiz shulardan iborat edi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, izohlar yozinglar. Keyin qanaqa turdagi reklamalarni olib chiqishimizni, tahlil qilishimizni tavsiya qilgan bo'lardinglar. Izohlarda yozib qoldirishinglar mumkin. Va keyingi sonini tezroq chiqishi uchun, birinchilardan bo'lib ko'rishinglar uchun bizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni esinglardan chiqarmanglar. Rahmat. Vaqtinglarga rozi bo'linglar.